Kam so'zlaydigan insonlarning muvaffaqiyati sirlari. Kamroq gapiradigan insonlar nega ko'proq muvaffaqiyatli bo'lish haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Psixologik nazariyalardan biri insonlarning energiyasiga ko'ra ularni ikki turga ajratadi. Ko'cha, atrofdan va o'zaro aloqa munosabatlaridan o'ziga energiya topadigan insonlar ekstravertlar deb ataladi. Endi kitoblar, maishiy texnika, elektronika xarid qilish uchun bozorga borish shart emas. Ular o'zi uyingizga keladi. Asahi.uz sizning internet do'koningiz. Yolg'izlikdan energiya topadiganlar esa introvertlar deb ataladi. Ekstravertlar hamda introvertlikning muvaffaqiyatga qanday aloqasi bor? Muvaffaqiyatli insonlarning ba'zi xislatlari ekstravert insonlarga xos bo'ladi. Ayniqsa, omma oldida nutq so'zlash va odamlar bilan o'zaro aloqa qilishga doir ishlarda bu yaqqol namoyon bo'ladi. Shunga qaramay, dunyodagi eng muvaffaqiyatli va o'zgalarga katta ta'sir ko'rsata olgan insonlarning ko'pchiligi introvertlardir. Bill Gates, Mark Zuckerberg, Albert Einsteinga o'xshagan muvaffaqiyatga erishgan ko'plab introvert insonlar mavjud. Ko'proq sukut saqlaydigan insonlarning muvaffaqiyatga erishish sirlari quyidagilar. 1. Ular qanday reja tuzishni bilishadi. Ko'proq sukut saqlaydigan insonlar ma'lumotlarni qayta ko'rib chiqish va tahlil qilish uchun ko'proq vaqtga ega bo'lishadi. Shu sababli ular ko'p gapirmaydilar. Rejalarni puxta ko'rib chiqish qobiliyati ularni muvaffaqiyatga eltadi. Ular kerakli va foydali g'oyalarni turli yo'llar orqali o'ylab ko'rishadi. Chunki ular kerak bo'lmagan payt ko'p gapirishga hojat yo'q deb hisoblashadi. Har qanday sohada rivojlanish uchun puxta g'oyalar o'ylab topish va ularni amalga oshirish muhimdir. Bu esa ko'proq mulohaza qilishni talab qiladi. Ko'p gapirishdan esa hech qanday naf yo'q. 2. Ular tinglashni bilishadi. Introvertlar qisqa yo'llardan yurish orqali muvaffaqiyatga erishmaydilar. Inson bir lahzada muvaffaqiyatli bo'lib qolmaydi. Manzilga yetish yo'lida ko'plab maslahatlar va rivojlanish zarurdir. Kerakli maslahatni quloqqa elish uchun inson yaxshi tinglovchi bo'lishi kerak. Bu ko'p gapiradigan insonlar tinglashni bilmaydi degani emas. Shunchaki introvertlar boshqalarni avval gapirishiga yo'l qo'yib beradi va rivojlanish uchun kerakli bo'lgan maslahatlarni ko'proq tinglashadi. 3. Ularda kuchli yaratuvchanlik qobiliyati mavjud. Introvertlar ko'proq vaqtini odamlar bilan birga o'tkazishdan ko'ra yolg'iz o'zi bilan o'tkazishni afzal ko'radi. Ular yolg'iz bo'lgan chog'lari ko'pincha yangi g'oyalar o'ylab topishadi va turli nazariyalardan yaratuvchan yo'lda foydalanishadi. Mijozlar turfa xil bo'lgani uchun ham yaratuvchanlik hissati biznesda ko'proq talab etiladi. Introvertlarning muvaffaqiyati shunchaki ular yaratuvchanlik qobiliyatlaridan o'z bizneslarini tashkil etish va uni rivojlantirish yo'lida foydalanishadi. Bunday insonlar ko'pincha o'z tengdoshlarini yangicha g'oyalar orqali hayratda qoldirishadi. 4. Ular o'z so'zlarini tanlab ishlatishadi. Agar muvaffaqiyatli inson bo'lmoqchi bo'lsangiz, ammo odamlar sizni kam gapirishingizdan shikoyat qilishidan qo'rqsangiz, unutmang. Sukutni afzal ko'radigan insonlarning juda ajoyib tomoni mavjud. Ko'p gapirishni yoqtiradiganlarning hammasi ham ajoyib suhbatdosh bo'la olmaydi. Introvertlar boshqalardan ko'ra kamroq gapirishni ma'qul ko'rishadi, ammo ular gapirganda ham har bir so'zini o'ylab gapirishadi. To'g'ri so'zni tanlab, gapning muhim qismiga urg'u berish biznesdagi mijozlarni ishontirish uchun ancha foyda beradi. Introvertlar nimani aytish va nima haqida gapirmaslik to'g'risida yetarlicha mulohaza qilishadi. 5. Ular qanday kuzatishni bilishadi. Bir kishi so'zlab, ikkinchisi tinglayotgan vaziyatda ikkinchi shaxs atrof muhitni ko'proq va diqqatliroq bo'lib kuzatadi. Biznesda turli omillarni hisobga olgan holda amaldagi marketni kuzatish muhimdir. Introvertlarning muvaffaqiyat siri shundaki, ular atrof muhitni e'tiborga olgan holda harakat qilishadi. Ular navbatdagi harakatni amalga oshirishdan oldin vaziyatning umumiy holatini o'rganib chiqishadi. Yaxshi kuzatuvchi bo'lishning yana bir foydali tomoni strategiya talab etiladigan ishlarda ishlaydiganlarda yaqqol namoyon bo'ladi. 6. Ular o'z atrofida eng yaxshi odamlarni jamlaydi. Introvertlar o'z ijtimoiy doirasi shakllantirishda talabchan bo'lishadi. Ularning do'stlari oz bo'lishi mumkin, ammo ularning barchasi sinalgan va qalin do'stlar bo'lishadi. Agar siz introvert bo'lsangiz, demak siz miqdoridan ko'ra ko'proq sifatga e'tibor berasiz. Shunday ekan, kam gapiradigan odam bo'lishingizga qaramay, odamlar bilan do'stlasha olasiz. Introvertlar va ekstravertlarning do'stlik munosabatlari borasidagi farq shundaki, introvertlar 7 o'lchab bir qadam bosishadi. Introvert biznesmen qanday inson bilan sherikchilik qilishni biladi.
Ushbu xislat ham foydali ham mazmundor munosabatlar shakllanishiga hissa qo'shadi. 7-si, ular qaysi ish muhim ekanligini bilishadi. Kamgap insonlarga xos yaxshi xislatlarning barchasi aytib bo'lindi deb o'ylaysizmi? O'zining ko'plab ijobiy tomonlariga ega ushbu xususiyat ko'p hollarda zaiflik deb qaralishi g'alati. Introvertlar ziyofatlardagi eng quvnoq odamlar bo'lmasligi mumkin, ammo ular qaysi ish muhim ekanligini bilishadi. Bunda insonlarning muvaffaqiyatiga sabab shundaki, ular o'z o'rnini va ishonchida sobit qolishni bilishadi. Misol uchun, ovqat va ichimliklar sanoatida ishlaydigan inson o'zi uchun muhim bo'lgan narsalarni biladi va o'z sohasiga aloqasi bo'lmagan boshqa sohalarda biznes qilmaydi. Doimiy harakat va eng keraklisi nima ekanligini bilish juda ko'p vaziyatlarda muvaffaqiyatga eltadi. 8-si, ular qisqa muddatda ishonchga kirishadi. Ishonchli odam bo'lish qayerdan energiya olishga umuman bog'liq bo'lmasa-da, ko'pchilik kamgap insonlarni ishonchli deb hisoblashi bekorga emas. Ortiqcha gapirishdan chekinish o'z-o'zini boshqara olishning belgilaridan biridir. Ular ba'zi gap-so'zlar, ayniqsa senga ishonib topshirilgan ma'lumotlar oshkor etilmagani yaxshi deb hisoblashadi. Sizning karta kodingizni biladigan bankir yoki maxfiy sirdan boxabar agentni tasavvur qilib ko'ring. Bunday odamlar sirlarni hamma yoqqa tarqatmasligi, og'zida mahkam turishi tufayli tanlab olingan. 9-si, ular o'zligini anglagan insonlardir. Introvertlarning yana bir fazilati shundaki, ular o'zlarining qobiliyati va nuqsonlaridan boxabar bo'lishadi. Ular qanday kichik biznes yirik biznesga aylanmasligini bilishadi. Ular o'zlarini yanada yaxshilash yo'lida harakat qilishadi va kamchilikni o'rnini yangi fazilatlar bilan to'ldirishga urinishadi. O'z-o'zini anglash aqli shu joyda bo'lish bilan bir ma'noni anglatmaydi. O'zini anglash bu o'z kamchiliklaringdan xabardor bo'lish va bundan nolish o'rniga yechim izlash, nuqsonlarni yo'qotish demakdir. 10-si, ular o'zlarini yaxshigina nazorat qila olishadi. Oldin ham aytib o'tganimizdek, introvertlar o'z-o'zini yaxshiroq nazorat qilishga moyil bo'lishadi. O'zligini anglab, bitta narsaga diqqat qaratish o'zingga foyda keltirmaydigan narsaga haddan ziyod berilmaslikni anglatadi. Bunday fazilatga ega ba'zi introvertlar muvaffaqiyatga erishgan, chunki ular nima qilish va nima qilmaslik kerakligini bilishadi. Ular odamlar yoqishiga emas, balki ishda samaradorlikka erishishga harakat qilishadi. Xulosa, shovqinli dunyoyimizda sokin xarakterga ega bo'lishning o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'lishi mumkin. Biroq o'z qadrini anglab yetgan introvertlar dunyoni o'zlari bilan birgalikda o'zgartirishga qodir. Asosiysi, ushbu qobiliyatlarni anglab yetish va ulardan foydalanishdir. Introvertlarda biz yuqorida sanab o'tgan muvaffaqiyatga eltuvchi xislatlar ko'p uchraydi. Ularning chuqur fikrlash, qaysi paytda gapirishni bilish va kuzatish kabi qobiliyatlari ularni kutilmagan muvaffaqiyatga eltuvchi yo'llar bo'lib xizmat qiladi. Introvert bo'lishning san'atini egallagan insonlar haqiqiy o'zgarishlar qilib muvaffaqiyatga erisha oladi. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti. Bizdan uzoqlashmang.